O'zbekiston professional futbol ligasi 8-tur o'yinlar doirasidan o'rin olgan Farg'onaning Neftchi va Samarqandning Dinamo jamoalari o'rtasidagi uchrashuv bo'lib o'tdi. Turnir jadvalida 2-o'rinda ketayotgan maydon egalari katta ustunlikka ega bo'lganligi bois muxlislar Neftchidan faqat g'alaba kutayotgan edi. 8-daqiqada Ro'zimboy Ahmedov darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqdi va gol ura olmadi. Oradan 2 daqiqa o'tib Javohir Rasulovning uzoq masofadan yo'llagan zarbasi noaniq chiqdi. Nihoyat 19-daqiqada hisob ochildi. Muhsin Ubaydullayevning oshirib bergan ajoyib uzatmasidan so'ng Abbos Maxsalyev chiroyli tarzda hisobni ochdi. Shundan so'ng ham ikki jamoada imkoniyatlar bo'ldi, ammo gol 44-daqiqada Javohir Rasulov tomonidan bosh bilan urildi. Birinchi bo'lim 2-0 hisobida yakuniga yetdi. Tanaffusda Neftchi futbol klubi 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Farg'onalik futbol faxriylariga diplom va esdalik sovg'alarini topshirdi. Albatta, bunday xayrli ishlar futbolimiz ravnaqiga hissa qo'shgan insonlarga ko'tarinki ruh bag'ishladi. Endi 2-chi bo'lim xususida. Bo'lim Neftchi hujumlari bilan boshlandi. Shunday bo'lsa-da Dinamo bo'sh kelgani yo'q. 55-daqiqada ularda ham bir imkoniyat bo'ldi, lekin jarima zarbasini Yevgeniy Cheremetsin bartaraf etishga muvaffaq bo'ldi. Oradan 1 daqiqa o'tib Samarqandliklar futbolchisi Otabek Zokirov birga bir vaziyatdan unumli foydalana olmadi. Murod Ismoilov esa dastavval Sherzod Hakimov o'rniga Akmal Xolmatovni tushirgan bo'lsa, 70-daqiqada Abbos Maxsalyev Otabek Haydarov bilan almashtirildi. Bu esa Neftchining yirik hisobda g'alaba qozonishini xohlayotganini anglatar edi. Qorong'i tushayotganligi bois aniqrog'i 72-daqiqada muxlislar stadion chiroqlari yonmayotganini ushbu holat bilan namoyon qildi. So'ngra chiroqlar ham asta-sekin yona boshladi. O'yin esa davom etayotgan edi. 78-daqiqada esa o'yin unchalik qo'shmayotgan Ro'zimboy Ahmedov o'rniga Oybek Nurboyev maydonga tushirildi. Oradan hech qancha o'tmasdan Dinamo gol urib hisobni qisqartirishga muvaffaq bo'ldi. Goldan so'ng Dinamo jonlandi, ammo hisobni tenglashtirish uchun ularda shijoat va iroda yetishmadi. 88-daqiqada Neftchi yana gol urdi. Bu safar golni maydon egalaridan zaxiradan maydonga tushgan Oybek Nurboyev raqiblar darvozasiga joylab qo'ydi. Shunday qilib Neftchi 3-1 hisobda g'alabaga erishdi. Oybek, mana bugun gol urdingiz, zaxiradan tushib gol urgan nimani his qildingiz mana? Hal qiluvchi gol edi, chunki Neftchi 2-2 hisobda durang o'ynashi ham mumkin edi. Endi assalomu alaykum. Mana anchadan beri o'zim o'ynamadim. To'g'risi, men zamindan tushib bir shunaqa niyat qiluvdim. Chunki o'sha golni bugun mana o'zim tug'layotgan, yaqinda tug'layotgan bolamni tabriklayman. Muxlislarga mana fikrlar, umuman tilaklar, muxlislar nima deb qolasizlar? Shu men oldin Farg'onada o'ynaganim uchun men yaxshi bilaman bu muxlislarni. Men muxlislarni yana bir marta tabriklayman bugungi g'alabalar. Mana chiroyli g'alaba bo'ldi, qiyin bo'lsa ham. Men hamma shu komanda, oilam, Qoraqalpoq Respublikasi nomidan hammani tabriklayman muxlislar uchun. Chiroyli gollar urishda davom etishga harakat qilamiz. Bu golni bugun shu Neftchi muxlislariga shu bayram tariqasida shu g'alabani tavsiya qilamiz. Mana jamoa 2-1'dan keyin birozgina shu bo'shashgandek bo'ldi-da, balkim Paxtakorga bir qanaqadir kuch olib qo'yilyaptimi deyman-da. To'g'ri, endi hamma trenerning har xil taktikasi bo'ladi. Endi biz har o'yinga har xil taktika, bugun misol uchun 3ta zashdi, 2ta napadash bilan o'ynadik. O'ylayman, shu Paxtakorga ham shu trenerlar shu oxirgi 20 minutda o'zining taktikasini bir ishga solib ko'rdi deb o'ylayman. Siz odatda gol urganda nimani his qilasiz? Odatda shu gol urganni shu muxlislarga shu sovg'a qilishga harakat qilaman. Avvalo bugungi bayram bilan barcha yurtimizdagi barcha futbol muxlislarini hammani tabriklayman. Mana shu g'alabalarni siri komandamizni birdamligida, hamma bir-biriga birdamligida. Javohir, mana gol urdingiz, gol urganda nimani his qildingiz? Umuman qanaqa hozirgi sizdan o'tayotgan his, hayajonda? Eng goldan xursand bo'ldim. Trenerlar aytganini qildik, trenerlarning vazifasini bajardik, shuning uchun gol urdik. Gol urganda umuman golni kimga bag'ishlaysiz? Golni ota-onamga. Bundan keyin mana Paxtakor jamoasi raqib. Undan keyin Nasafni qabul qiladi. Paxtakor jamoasiga muxlislar uchun nima deb aytasiz? Masalan, jamoa umuman nomidan tayyormi? Ha, tayyormiz. Xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlasa yutamiz Paxtakorni ham, Nasafni ham. O'yindan so'ng Neftchi jamoasi bosh murabbiyi Murod Ismoilov quyidagi fikrlarni bildirib o'tdi. Bugungi bayram bilan avvalo tabriklayman jamoamiz nomidan. Endi shunday kunda o'yingohga kelgan muxlislarni shunchalik xursand qilib g'alabaga erishdik. Muxlislarimizni ham tabriklayman. Dinamo jamoasiga keyingi o'yinlarda omad tilayman. Xo'p, Dinamo jamoasi juda keyingi o'yinlarda oxirgi bir 4 o'yinini agar tahlil qilgan bo'lsak, juda bir
intizomli o'ynashga harakat qildi. O'sha gollar ham bitta ikkita bo'ladi, yo bo'lmasa o'zlari ursa ham shunaqa bir qattiq intizom ostida o'ynashdi. Oxirgi o'yinlarini chunki Tajmurod Shamakishni ish uslubini ham bilamiz. O'shanga yarasha tayyorgarlik ko'rgandik. Xudoga shukr, o'sha ayrim vaziyatlarda o'ylagan narsalarimiz chiqmay qoldi-yu, lekin umumiy olganda o'yinga tayyorgarligimizni umumiy olganda demak vazifamizni bajardik. Ayni vaqtda turnir jadvalida mag'lubiyatga uchramay kelayotgan Nefsi jamoasi 20 ochko bilan 1-o'ringa ko'tarilib oldi. Endi farg'onaliklar 16 may kuni Toshkentda amaldagi O'zbekiston chempioni Paxtakor mehmon bo'ladi. Barcha futbol ishqibozlarini esa Toshkentga chorlab qolamiz. Olg'a Nefsi, faqat g'alaba.